Bismillah deb shunaqa go'zallikka kirib kelsanglar qandoq bo'ladi? Orzularingiz amalga oshadigan kun bugun. Sizga hozir Huvaydodan элитный qurilgan bitta zo'r hovlini обзор ini qilib beraman. Ko'ringlar, qiziq bo'ladi. 4 sotixga tushgan ushbu go'zalligimizni qaranglar. Под ключ, hali hech kim yashamagan. Kiraverishga darvozaxonaga bemalol ikkita mashina sig'arkan va yonida, darvozaxonamiz yoniga летний кухня qilib qo'yishibdi. Juda ham chiroyli chiqibdi. Ko'rib bitta baho berib qo'yasizlar. Hovlini qarang, ikki yog'iga зеленый zona qilib qo'yishibdi. Kiraverishni qarang, juda ham chiroyli. Bu yerda eng yoqqani menga yettita xona bo'ldi. Hamma ko'p xona qilmayapti deganlar uchun ajoyib taklif. Kiraverishni qarang, chiroyliligini, встроенный mebellar qilib qo'yishgan, juda ham chiroyli hol, kattagina. Hamma ishlari to'liq bitkazib berilar ekan. Hozir bitta bitta kirib ko'rib chiqamiz. Kirishimiz bilan o'ng qo'lda ayollarimiz sevimli xonasi, oshxona. Qarang, juda ham chiroyli va did bilan remont qilingani ko'rinib turibdi. Oynalari панорамный qilingan, juda ham chiroyli, hovli ko'rinib turibdi. Radiatorga necha, alohida yozib qo'yasizlar bunga. Zalni hol qilib, chiroyli qilib, katta qilib ajratib qo'yishibdi. Ko'rib baho berasizlar. Ko'p mehmon kutadigan bo'lsangiz, buni ikkinchi zal sifatida foydalansangiz bo'ladi. Xohlasangiz, kattagina родительский спальня qilsangiz ham bo'ladi. Родительский спальня ni qarang, nima deyapti. Juda ham chiroyli ishlov berishdi, dizayniga 5 baho. Birinchi qavatdagi umumiy санузел, vanna ekan, qaranglar, ko'pchilik душевой qiladi, bular vanna qilishibdi. Ikkinchi qavatga zinadan chiqishimiz bilan chap qo'limizda balkonimizga ko'zimiz tushadi. Balkonni qaranglar. Hovlimizni tepadan ko'rinishiga bitta baho berib qo'yasizlar. Детский xonamizni ko'ryapsizlar, hamma narsa qoldirilgan, konditsionerlar qo'yib berilsa kerak. Родительский спальня ga kirganda joydan juda ham zo'r foydalanishibdi. Ko'ringlar, mana juda ham chiroyli, уютный qilib qo'yishibdi va встроенный mebel tayyor. Garderobi o'zi bilan zo'r, a? Fikringlarni yozib qo'yinglar, shuni to'g'ri qilishganmi? Va o'zini душевой, санузел i bilan. Ikkita родительский qilishibdi bu yerda, спальня sini hozir ikkinchisini ko'rsataman. Mana ko'ryapsizlar, hammasi tayyor holatda, juda ham chiroyli. O'zini bu yerda ham гардеробный si. Shu fikrga qo'shilasizlarmi? Подвал iga bu yoqqa холодный комнатный котельный qilishibdi, bu yerda bo'lsa жилой qilib qo'yishibdi. Juda ham zo'r. Huvaydo Bo'ston mahallasida joylashgan 4 sotix, yettita xonadan iborat ushbu chiroyli hovlimizni narxi 410 ming dollar, kelishadigan joyi bor. Aloqaga chiqinglar, baraka qilamiz.